Assalomu alaykum qadrdonlar. Bugun biz Namanganga tashrif buyurganmiz. Azizlar, Master Tom markaziga mana tom yopish sezonlari boshlandi, hamma devorlarni ko'tardi. Tom yopishga keldi. Sizlarga arzon uslubda tom yopish va umuman olganda tom yopish necha pulga tushishi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Albatta ko'pchilikka tom yopish mahsulotlarini optim joyi qiziq. Real O'zbekistondagi eng katta tom mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi Master Tom markazi bo'ladi. Mana shu yerdan mahsulotlarni narxlarigacha yoritib beramiz. Videoga like bosib, oxirigacha tomosha qilinglar. Azizlar, endi sizlarga Muhsinjon aka bilan birgalikda ma'lumot berib o'tamiz. Aka, hormang, yaxshimisiz? O'tgan yil ham tashrif buyurgan edik Master Tom markaziga. Yana bir qator ko'rib o'tamiz. Aka, qaysi mahsulotlar ishlab chiqarasiz Master Tomda? Xo'p, aka, Master Tom aslida tom mahsulotlarini metal cherpitsa, profnasil hamda servisdan ishlab chiqariladi. Videoda boshida aytib o'tdim o'zim, eng kattalaridan biri. Endi bir isbot uchun ob'yomini aytsak, misol oylik yoki yilligini qanaqa? Hop, bir oyda taxminan 150 ming kvadrat mahsulot ishlab chiqaramiz. Tom bo'yicha. Tom bo'yicha, metal cherpitsa hamda profnasil. Hozir mana ko'rib turibsiz, bu cherpitsa. Necha qalinlikdagisi bu? Mana shu qalinligi 0.4, matvi kraska. Kraskalarning 10 yil garantiyasi bor. Mana shuni? Misol 5-6 yil oldin bu profnasil ommalashgan edi. Undan shiferida hozir cherpitsa masalan yaqin 1 yil, 2 yildan beri ommalashib ketdi. Shunaqa bo'lyapti, aka. Buni misol uchun boshqacha figuralari ham bo'ladimi yoki shu standart bo'ladimi buni? Bor. Bizda hozircha ikkita figura bor. Chempion model bu, yana Credo modelimiz bor. Bu tarafdagi stenolarimiz ishlab chiqariladi. O'tkazmali videoda ham ko'rsatgan edik. Yangi stenolarimiz ham nargi oylar baholasiga tushadi, yana yangiliklar bor. Aynan mana shu cherpitsani necha pulga berasiz? 1 kvadrat yoki 1 metr? Hop, aka, buni 1 pagona metr cherpitsani shu 10 yil garantiyasi boridan narxi 70 ming so'mdan chiqadi. 1 kvadratdan ortiq bo'ladi, to'g'rimi? 1.25. 1.10 kvadrat shu holati. Ha, shu holati 1.10 kvadrat. Sizlarda keyin o'rnatib berish xizmatlari ham bor. Ha, o'rnatib berish xizmati bor. Oxirgi paytda ko'p Instagramlarda ko'rdim. Ko'plab O'zbekiston nuqtalarida misol tomlarni bitkizib, video qildinglar uyda egasi bilan birgalikda, to'g'rimi? O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatasizlar. O'zbekistonning barcha hududlarida ishlayotgan ustalarimiz bor hozirgi kunda. Tomlarni o'lchab, narx-navosini chiqarib berish mutlaqo bepul hamda yilning oxirida bitkazgan tomlarimizni bir qator nazorat qilib, yomg'ir yoqqandan keyin to'pi o'tmadimi, kamchiligini ko'rib beramiz. Qanaqadir kamchilik kuzatilgan bo'lsa, unda hal qilinadi. Tushunarli? Mana jarayon mana bu yerga ketyapti. Ya'ni cherpitsalar. Endi profnasilda ham qisqacha ma'lumot berib o'taylik. Bu necha qalinlikdagi? Aka, bu profnasilimiz eng parashi 0.17 qalinlikdagi. Buni aslan tomlarning orqa qismiga yopish uchun ishlatiladi. Tepa qismiga emas, orqa qismiga. Tushunarli yopishga. Bu 0.17 1 metr yoki 1 kvadrat metr necha pul? Aka, 1 pagona metri 32 ming so'mdan, eni 1.18 bo'ladi. Uzunligini 1 metr narxi 32 ming so'm. Tushunarli? Endi bundan qalinrog'i ham bor. Bor. Misol xuddi shu rang, faqat qalinligi 0.4 bo'lsa necha pul bo'ladi? Qalinligi 0.4 bo'lsa 62 ming so'mdan bo'ladi. Uni ham 1 pagona metri. Ha, 1 kvadratdan oshiq. 1 kvadratdan oshiq. 1 kvadrat oshiq. Shunaqa narx. Demak, keyingilarni ko'rib chiqamiz. Endi sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Aka, sizlarda ishlab chiqarayotgan mana shu cherpitsalar ham sizlarda chiqadi, to'g'rimi? Hammasi o'zimizda chiqadi. Cherpitsalar necha qalinlikdan necha qalinlikgacha? Hop, 0.35 likdan 0.5 likgacha cherpitsalarimiz bor. Necha rangi bor? Deyarli tumkada bor, hamma rang bor. Misol asosan mokrasfal, korishniy, bordoviy, zeleniy ranglar bor, ko'k, молочный svet bor, oq ranglar, hamma rangdan bor. Keling, misol uchun qalinlikka qarab narx o'zgaradi, rangachi, rangi ham o'zgaradimi narxi? Hop, bu yerda ham qalinligi, ham zavod shunga qarab narx o'zgaradi. Misol eng arzon zavod Xitoyniki, eng arzon tumka Xitoy zavodniki. Undan misol qimmatrog'i Toshkent zavod, Samarqand zavod bor. Eng qimmati mana Rossiyaniki. Mana Magenta ko'rsatingmi buni? Buni 0.4 deysizmi qalinligini? Bu 0.45, bu 0.4, 0.5, 0.45 lar hammasidan bor. 0.5 qalinlikdagi cherpitsa. Tushunarli. Aka, misol uchun profnasil, misol sizlar misol profnasil ishlab chiqaradi deb o'ylagan edim boshida, keyin bularni ham ko'rdim. Profnasil bo'yicha gaplasak, buni asinkovi ham bor dedingiz. Asinkovlari ham bor. Hamma rangidan bor. Hamma rangidan bor. Endi tom yopmoqchi bo'lgan odam bir nechta ranglar endi asosan trendda-yu. Bizdan ko'p iltimos qilgan 1 kvadrat metr umumiy necha pulga tushadi? Misol uchun profnasil,
Reka, usta haqi qilsam, hamma yo'q ichida necha pulda tushmoqchi? Qadar. 1 kvadrat metri metal cherpitsalar 220 ming so'mdan boshlab 270 ming so'mgacha bu tom figurasi tanlangan mahsulotga qarab. O'zbekiston barcha hududida O'zinglar borib yopib berasiz. Borib yopib beramiz. Va garantiya beradilar yopgan joylarga. Ish xizmatimizga ham, mahsulotimizga ham garantiya beramiz. Tushunarli.